Кто вам разрешил здесь жить? Я не знаю. А вы кто будете? Сейчас подойду. Вы чем занимаетесь? Bolalar hammaga salom, videoni o'tkazib yubormaymiz, oxirigacha ko'rib turamiz. Rossiyada ishlab yurgan dvornik akalar, ayollar, er xotinlarga bu asoslangan video. Bu videoni oldinroq ko'rgan edim, men shu videoni olib chiqaman deb, lekin hech vaqtim bo'lmayapti turganda, hozir shu video uchun ozgina vaqt ajratdim. Iltimos, videoni ko'rib o'zingizlar xulosa qilinglar. Keyin sizlar bilan suhbatlashamiz. А? Да. Вы живете здесь? Да? А кто вам здесь разрешил жить? Кто у вас главный? Кто вам разрешил здесь жить? Pastda podvalda ko'p o'sha dvorniklar ko'pincha o'sha joy olib, o'zi xona ajratib, ko'pincha o'sha ekonom qilib pulni oyligi pastligi uchun yashab yuradi. Lekin bu masalan ko'chalarda qor bo'lib ketadi, loy bo'ladi, iflos turpoq o'tlar, shu dvorniklar tozalab obodlashtirmasa, bular yalqov xalq o'zlari qilmaydi. Lekin o'sha joyda yashab yurib, o'sha domni tozaligiga qaragan insonlarni ham даже bular sig'dirmay, biz to'laymiz bu svetga yo bu joyi suviga deb haligi tushib olib, o'sha uchastkovoy chaqirib bir millatchilik qilyapti. Kimsan, nimasan deb. Hech qachon o'zidan o'zi ko'chadan kelib ularni domiga, podvalga hech kim kirib olmaydi. Bu fakt narsa, bu uchastkovoy po-любому bu narsani bilgan. Demoqchi bo'lganim, shuning uchun ham bularda bir nima deydi, millatchilik avjiga chiqqanning sababi shu deb o'ylayman. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Обязательно комментарийga izoh yozib qoldiringlar. Все, сейчас поди участковому вызовем, и пускай занимается. Ну да. Мы жильцы этого дома. Мы здесь живем. Это помещение не предназначено для жилья. Вы где-то работаете на теплоперспективу или что? Да, на диванный час я выйду, пожалуйста. Давай. Саша, выйди, пожалуйста. То есть у них и дум, что ты видишь там это. И все мы это оплачиваем. Bunaqa bir millat ekanda endi nima deydi, aslida o'zini domida kim yashayapti, nima bo'lyapti, himoya qilgani yaxshi, lekin bilib, sezib turib kimligini baribir shu yerda ko'rmagan deysizlar, shu ko'chani tozalab yurganini boshqani. Endi dvorniklik ham oson tutib bo'lmaydi, oyligi unaqa katta emas. Korobka yig'adi, temir yig'adi, o'shanda ham bo'lib qolsa, yo'masam shu oylikning o'ziga kun ko'radi. Uni ichida tirikchiligi bor, yana plus расходи bor yashash joyini, hammasiga ham bunaqangi свободный пустой помещениyalar tegavermaydi. O'sha bekor turgan пустой podval joyigacha bular kirib olib, bularni maqsadi surib chiqadish. Shuning uchun ham ko'chalarni qor bosib, o'tgan yili qishda rosa bular kunini ko'rdi. Mana haligacha davom etyapti. Aslida bular shunga mos. Like bosib, obuna bo'lib, kanal kuzatib boring. Yangilari qo'shishda davom etaman. Sog' bo'linglar.